demek uçta vilayet uzun, uçta vilayette hazır. Bana şu hudutlarda yürgen bizim azizlerimiz, mehnat muhacirleri demek suratga olish işlerde hem juda ihtiyot bo'lish kerak aslında. Yani ular olgan surat hozir xohlagancha talqin qilinishi mumkin. Ular olgan surat. Ular olgan surat. Ular xudo ko'rsatmasin biror-bir o'sha messenger orqali yuborgan Telegramdan yoki o'sha ijtimoiy tarmoqqa qo'yilgan. Chunki hozirgi kunda mening bilishim bo'yicha Ukraina tomonidan ham, Rossiya tomonidan ham mana shu urush bo'lib turgan joylardagi obyektlarni rasmga olish qo'yish mumkin emas. Sababiki mana shu rasmdan o'sha qarshi tomon bemalol o'sha tashkilot, o'sha davlatni texnikasi qayerda, harbiylar qayerda bilish mumkin. Kerak bo'lsa o'sha geolokatsiya orqali bilib turib, ana u yerga zarba berish mumkin. Shuning orqasidan ertaga muammolar kelib chiqishi mumkin. Buni ertaga xoinlik yoki bir o'sha razvedka bilan shug'ullanish, josuslik bilan ayblash mumkin-da bunaqa fuqarolar. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerda hech kim yordam bera olmay qoladi. Haqiqatan ham o'sha rasmga olish, ayniqsa mana shu qaytadan portlash bo'lgan bo'lsa yoki bir qaysidir obyekt, ayniqsa harbiy obyektlarni rasmga olish boshqa shunga o'xshagan juda ehtiyot bo'lish kerak. Mana endi Migrantus portalida chiqqan eslatmada, ya'ni maslahatlarda mana shu hududni aksil terror operatsiyasi hududini imkon qadar tezroq tark etish taklif qilinyapti. Qonunlar va qoidalarga qattiq rioya qilish deylik shu vaqtgacha agar biroz bee'tibor bo'lib yurilgan joylar bo'lsa endi amal qilmasa bo'lmaydi. Harakatlarni cheklash, ya'ni zaruriyat bo'lmasa ortiqcha u yerga bu yerga chiqmaslik. Hujjatlar doim yonida yurish masalasi, muloqotda ehtiyot bo'lish, boyiga gaplashganda birov chiqqanda hurmatli muxlislar ayniqsa messenjerlar orqali qandaydir nimadir deb chiqishsa, agar o'zingizni juda yaqiningiz va aniq bo'lmasa iloji boricha gaplashmang, chunki bilib bo'lmaydi ular kim. Va elchixona bilan doimo aloqada bo'ling deb yozilgan. Bu masalan biroz botirjon aka, qiyin joyi shu aslida. Endi bizda imkon yo'qligidan yozilgan bu narsa. Chunki kimga ham telefon qiladi? Elchixonaga telefon qildingiz, lekin afsuski amaliyotda elchixonalarga telefon qilib tushish masalasi ham bor. Chunki vatandoshlarimiz ko'p, murojaatlari ko'p, elchixonalarimiz soni, ularni xodimlar soni cheklangan va har doim ham ularga telefon qilib tushish masalasi bo'lib kelgan. Mana hozir call center tuzilgan, boshqa deyiladi-ku, lekin baribir murojaatlar ko'pligi uchun ham telefon qilib tushish qiyin. Agar telefon qilib bo'lmasa, agar Telegramga ulangan bo'lsa, messengerga chiqish kerak. Juda bo'lmasa O'zbekistondagi mana shu migratsiya agentligini ham call center bor yoki o'sha raqamlari bor. O'sha ushlarga bitta qaysi birgina telefon chiqish kerak. Bizga ham yozishadi mana o'sha ba'zida. O'zi umuman olganda bunaqangi joyga kelib qolganda juda qiyin mana yaqinda g'alxo'jiga bittasini aytib beraman. Bir yigit bizga aloqaga chiqdi, shaxsan menga aloqaga chiqdi. Ya'ni hozirgi kunda hozir bu qayerda bo'ladi? Qarshida mana shu Donetsk atrofidagi bir joyda urush bo'lib turgan joyda urushda qatnashyapti ekan bevosita. O'zbek. O'zbek. Demak, hozir Donetskda Avdiyevkadan biroz shimol g'arbga qarab hozir janglar ketyapti. Mana shu Pokrov, mana Pokrovsk, Kramatorsk hozir mana shu atrofda bo'lsa kerak. Ya'ni Jizzaxlik yigit ekan o'zi. Aytadiki, men Mariupolga ishga deb taklif qilishgan edi. Rus tilini o'zi yaxshi bilmayman. Ishga deb taklif qilishgan edi. Borganda shunaqa o'sha harbiyga o'xshagan bir joyda ish bergan deb bo'lishdi. Keyin shartnoma tuzdirishdi. Men bilmasdan mana shu harbiy ishda qatnashish uchun imzo qo'ygan ekanman, kontrakt tuzgan ekanman dedi. Va undan keyin bilib qolgandan keyin men bormayman deb aytdim, lekin meni olib ketib bir kundan ortiq hech qanaqa suv ham berishmadi, hattoki shunaqa suvsizlik bilan qiynashdi va majbur bo'ldim urushga borishga deb aytyapti. Qo'lini yaqinda bir videosida ham chiqibdi Rossiyani qalarida, o'zini yuzi ko'rinmagan-ku, lekin shu bir o'zbek yigit shunaqa bo'ldim. Ya'ni nimani minani bosib olgan qo'li bilan qo'lini to'rtta bayrog'i barmog'i portlab ketibdi, ajrab ketibdi. Yaqinda operatsiya qilishdi, yana avgustda ham operatsiya bo'lamiz deb aytishdi. Hozir dam olyapman, shunaqa bolnitsada borib keldim boshqa degan. Shunaqa vaziyat, haligi qanday chiqib ketishni bilmayapman bu yerdan. Chunki Rossiya fuqaroligini ham berib turdik bolaga. U yerdan chiqib ketish, agar hozir men ketaman boshqa desam, har qanday vaqtda meni o'sha o'ldirib ham yuborishlari mumkin yoki bir kamida dezertirni dezertir qilish mumkin yoki o'sha oldingi nimalarga shturmga yuborish mumkin degan yuborishlari mumkin bu deyapti. Endi shunaqa kelishdikki, siz hozir komissiya yig'ilish bo'lar ekan, agar shu barmoqlar sabab bo'lib dam olishga vaqt bersa, Moskvaga hech bo'lmasa Moskvaga yetib boring, Moskva borgandan keyin elchixonaga murojaat qiling deb bitta maslahat qildik. Chunki hozirgi kunda buni tanishtirib chiqarib undan bir intervyu olib boshqa qilinsa, oxiri nima bilan tugashini bilmaymiz. Shuning uchun ham shunaqangi vaziyat, ya'ni u ishlagani boraman deb qutulib qolaman deysh ham doim anaqa vannava xabataman deb aytdi yigit. Doim yordam bermaydi, hattoki uyiga ichki ishlardan ham odamlar kelishibdi, ya'ni O'zbekiston hukumati bilibdi bu odam, bu yigitni o'sha urushda qatnashganini ham.
Menga mafhamal O'zbekiston qamab borsa ham, ya'ni O'zbekistonga kelib qamalishga ham rozi. Qamalishga ham rozi, lekin nari tarafda o'lib ham ketishi mumkin. O'zbekistonga kelib olishga o'zim juda ko'p men biz bilan birga urushda qatnashganlar qanchasi o'lib ketdi. O'zbeklar. Endi o'zbeklarimiz brigadachi quroldoshlari o'zbeklar ham bor deb aytdi. 30 dan ortiq o'zbek deb ko'rdim deb aytdi. Shunaqa vaziyat. Ya'ni shunaqangi holat, ya'ni bu qurilishdagi boshqa joyda pul topaman deb o'sha 200 ming rublmi boshqami deb ishongan bilan ertak u yerdagi vaziyat har doim ham odamni o'zini qo'lida emasdi, o'zi erkin. Botirjon, hozir 200 ming rubl va'da qilyaptimi? 200 ming rubl deyishardi, hozir balkim oshirgandir, lekin shunaqa 200 ming rubl beriladi boshidan birdan, har oy 200 mingni beriladi deb aytilgan. Bu qancha dollarda? 2000 dollar atrofida. Hozir 2000 narsa oshyapti. 2000 oshyapti. Bu hayotini xavf ostiga qo'yish uchun qanchalik bu o'zini oqlagan summa deyman-da. Ya'ni men masalaning ma'naviy tomonini hisobga olmagan holda, hali bu nima deydi? Toza iqtisodiy o'ylayotgan bo'lsa ular. Chunki ular ham juda bir urushaman deb ketmasa kerak-ku, ko'p aldanib qolyapti. Botirjonniki mana shunday savollar ko'p kelyapti-ki, ya'ni qurilish ishlariga degan bilan juda ko'pchilik aldanib qolayotgan ekan. U yerga masalan o'sha Mariupolni qayta tiklash yoki o'sha Rossiya tomonidan egallangan hududlarni qayta tiklash va hokazoga deb ketyapti. Endi qurilishga deb ketib qurilishga borsa o'zi bir muammoki, boyga aytganingizdek, u yerda portlamagan o'q-dorilar yu, hammasi minalar hammasi to'lib yotibdi hali bu o'ziga kelguncha. Ikkinchidan yana bir narsani eslatib ketaylik Botirjon aka, u qurilishga deb ketsa ham Ukraina tomoni uni qanday baholaydi? Birinchi navbatda Ukraina tomoni uchun bu chegarani noqonuniy kesib o'tgan. Har qanday, chunki u chegarasi bu yoq edi. Rossiya bilan chegarasi bo'lganligi, buni noqonuniy bosib olgan Rossiya. Bosib olgandan keyin bu yoqdan kirib o'tganga uni Rossiya hududi deb Ukraina tan olmaydi va chegarasi kiritdan o'zi Rossiyadan boshqa hech kim tan olmaydi. Hech kim tan olmaydi, ya'ni kirgan odamniki, demak chegarani noqonuniy kesib o'tgan. Eng kamida. Eng kamida. Jinoiy javobgarlik. Men hatto u bola taklif qildim. Imkoni yo'q, masalan, o'sha ukrainlarga bir taslim bo'lish imkoni yo'qmi desam, yo'q, ular juda qattiq kurashyapti. Ular otib tashlaydi. Hech qanaqa bu haligi unaqa Ukraina tarafi ham. Ukraina tarafi qattiq kurashyapti. Ular unaqangi bir ko'rsatgandaqa sekin urushgan yo'q, juda qattiq kurashyapti ular. Jon berib kurashyapti. Shuning uchun u yerda taslim bo'lib sog' qolish masalasi ham katta muammo deb aytdilar shu. Hurmatli muxlislar, ko'ryapsizmi, ahvol yaxshi emas u chegara. O'zi umuman urush bo'layotgan joyda hech qachon ahvol yaxshi bo'lmaydi. Ayniqsa bu Rossiya Ukraina urushida ko'p narsani oldindan bashorat ham qilib bo'lmayapti. Ya bizga bu masalalar, ya'ni ikkala davlat o'rtasidagi munosabatlar boshqa, biz uchun ikkinchi darajali. Birinchi navbatda vatandoshlarimiz, ya'ni albatta. Biznikilar ishlagani borgan, shu bola chaqasini boqqani borgan, ozmi ko'pmi pul topib, to'y qilaman, uy qilaman, boshqa deb borganda endi. Shuni shart emas-ku albatta shu hayotini xavf ostiga qo'yib chegaraga borib. Botirjon aka, hozir Rossiyani o'zida deylik erkaklar ko'p urushga ketgan vaqtda o'z bu yoqda ham ish ko'p shekilli o'zi. Ya ish ko'p, mana u kurganga o'xshagan viloyatlarda ham hattoki mana kun kecha bir akamiz keldi. Kuniga 5000 rubldan ishlayapti bolalar deydi. Bu degani 150 ming? Kamida. Endi 100 mingdan oshiq. Yo'q, 100 mingdan emas. 1000 rubl hozir kunda 140 ming so'm. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim 5000 rubl bo'lsa, demak, agar 30 kun ishlasa, davomasidan 150 ming rubl olar ekan. Ha, 5000 rublingiz 50 dollardan ko'proq. Kuniga. Ya'ni kuniga topyapti. Ya'ni shunaqa hozir odam kamayib, oziq-ovqatlar narxi ham oshgan, boshqa bo'lgan. O'zi narx ko'p ko'tarilib ketdi. Hozir bolalar 4 mingga ham ishlamayapti, deb aytdi. Ya'ni 4 ming rublga. Ha, biz kuniga 5 mingdan ishlayapti bolalar. Ya'ni u kurgan qayerda? Kurgan mana Qozog'iston deb yuqori joyda, ya'ni aytmoqchimanki, ish bor, ish topsa bo'ladi. Rossiya katta. Mana shu Kazandan tortib bu yoqqa ham juda katta. O'zi bepoyon, bemalol ish topib ishlasa bo'ladi. Shart emas, aynan mana shu urush bo'lib turgan bir to'polonli joyga borishga. Men mayli borsin, ilojisi yo'q, tirichilik qilish kerak hammaga, lekin bunaqangi joyga borib olib nima kerak borishga? Ishim kerak emas bu narsa.